Kino hayot haqiqati bilan maromiga yetadi. Agar ekranda tomoshabin o'zini ko'rmasa, hayotiga daxldor nimadir topmasa, filmni tomosha qilmaydi. Ibrohim Rasulov, kino rejissyor. Filmlarda hamisha o'zimizga xos bo'lgan milliy ruhni sezamiz. Ijodkorning o'ziga xosligi ham mana shu nuqtalarda seziladi. Bizi ailemiz, dedemiz, anamız hem sanatı yaxşı görgen insanlar bugün. Rahmetli dedem, güdeki, hali bala mektep okuşusu biz, gapir bergendiler de, ozu asli sanat institüge okuşke dedem kegeller. Bana ota. Şu kegeller de, upayette imtihanı, halk arsar, Şükür Burhanov, Razak Hamrayev, cüdekette büyük büyük sanat dargaları imtihan ogen. Şu Teatr va rassomchilik san'ati institutida. Shunda dadam Marg'ilondan kelib, men aktyor bo'laman deb imtihon topshirganlar. Topshirganlarda u kishiga ozginali so'zlarda defekt bor ekanda, qandaydir. Ozgina tilda qandaydir topishganda, bir yil o'zingizni ustingizda ishlang. Shu nimani ustingizda ishlasangiz yo'qoladi. Keyingi yili albatta keling. Sizda san'atga qiziqish ham, ozgina mahorat ham bor ekan degan bir to'g'ri yo'llaman berishgan. Keyin dadam endi qaytib Marg'ilonga borsam Toshkentdan endi dadam endi bizni opoq dadamiz. Qo'ymasalar kerak endi Toshkentga deb oshpazlikka o'qishga kirib ketganlar Toshkentda. Oshpaz bo'lib ketganlar. Shu dadam ko'p haligi bizni kinolarda premyeralarda o'tirib gapirardilar-da. Bir umr menga armon bo'ldi deb o'ylardim. Shu Nabakalarga o'xshagan, Nabrahimzaga o'xshagan bir aktor bo'lishni bolaligimdan orzu qilgandim. Lekin menda armon bo'ldi bu narsa deb o'ylar ekanman. Sani filmlaringni haligi taqdimotida birinchi qatorlarda o'tirib, nevaralarim ekranda ko'rib, men haligi Allohdan so'raganim, Alloh ortig'i bilan berganini endi tushunyapman. Bu armon bo'lmagan ekan deb gapirardilar otam rahmatli. Biz Ibrohim bilan 1984-yil shu teatr va rassomlik institutiga ilk abituriyentlik kunida tanishganmiz. Men Sirdaryodan kelganman, u Marg'ilondan kelgan, katta chamadoni bor edi. Baland poshlani bir qizg'ishroq tuflilari bor edi, haligacha esimda-da. O'sha yerdan bir tanishib, bir-birimizga ozgina yordam berib, bir-birimizni eshitib ko'rib, sen qanaqa monolog aytyapsan, sen qanaqa etyud qilyapsan deb sizlashib, bir-birimizni ana shu yerdan tanishganmiz va u imtihonga kirsa men hayajonda, men kirsam u hayajonda, bir-birimizni o'tishganimizdan keyin tabriklab boshqa qilib bir ko'ngildan yaqindan do'st bo'ldikki, u do'stlik mana bugungacha davom etyapti. Birinchi ustozim Xotam Teshaboyev, shu Marg'ilon xalq teatrini rejissyor dedilar. Shu inson keyin maktab bitirgandan keyin yo'llanma berganlar, shu Toshkent teatr va rassomchilik san'ati institutiga o'qishga kelganman. Men aktyorlikda o'qiganman avval. 4 yil oliy ma'lumotim aktyorlik bo'yicha bo'ldi. Lekin shu aktyorlikda o'qiyotgan paytimda o'zbek filmiga tez-tez borib turardim. Kursdoshlarimiz bilan borardik, hali ommaviy sahnalarda qatnashardik. Ana shu yerlarda yurib-yurib turib rejissoraga qiziqib qoldim men. Keyin shu institutni bitirgandan keyin o'zbek filmga rejissor assistenti, rejissor yordamchisi vazifasiga ishga joylashdim. Ana shu yerlarda shu 3-4 ta filmda assistent rejissor, keyinchalik ikkinchi rejissor vazifasida ishlab turgan paytimda ustozimiz Shuhrat Abbosovni ko'rib qoldim. O'zbek filmida u kishi aktyorlikda o'qiganimda ham dars bergandilar. Biz bilan bizni o'sha diplom spektakli deymiz, shunda u kishi qo'yganlar. Oliy rejissura kursini ochyapmiz. Men dars beraman. Sen kelgin o'qigan rejissoriga qiziqasan deganlardan darrov borganman-da, o'sha oliy rejissoraga o'qishga topshirib, 2 yil oliy rejissura kursini ham bitirganman. Avval aktyorlikda o'qib chiqqanim ba'zi bir joylarda menga qo'l keladiki, haligi aktyorga bir topshiriq berishdan avval o'zingiz ichki dunyoz bilan kerak bo'lsa o'ynab ham ko'rasiz o'sha obrazni ichidan his qilishga. Bu faqat yordam beradi deb o'ylayman. Men to'g'risini aytsam, o'zimga yoqmasa yillab film olmasligim mumkin. Yillab yuraman, nimaga siz kino olmayapsiz deydi.
endi bo'ldimi deydi, jidagulini bo'ladimi shunga o'xshagan deyshadi. Qachonki o'zimga bir ta'sirli bir holat bo'lsa, keyin hali kino olishga. Rejissyorlik bu kasb, lekin rejissura bu fikr. İşlash metodi yo'q odamga. Aktyor bilan baravar ishlaydi. Shunday rejissyorlar borki, tashab qo'yib o'tiradi. Mana turga qarab. Ha bu mana turga qaragan paytda ham ko'p ko'zim tushib qoladi-da, mana oldida o'tiraman, ba'zi boshqa sahnalarni olganda. Har bir aktyor, aktrisa gapirganda o'sha ko'zida o'shilar bilan bir gap o'sha protsessda yashaydigan rejissor bu Ibrohim Rasulov bo'ladi. U kamdan-kam odamlarda bo'ladi. Ibrohim Rasulovning ijodida 2005-yilda suratga olingan Begona bahor filmi katta voqea bo'ldi. Bir oilaning muhiti, o'zaro munosabatlar, ota-onaning farzandlar hayotidagi o'rni, Gulchehra Ibrohimbekova, Isamat Ergashev, Nargiza Abdullayeva, Anvar Sobirov kabi aktyorlar ijro etdi. Kartina kinotanqidchilar tomonidan ham, muxlislar tomonidan ham yaxshi kutib olindi. Aytishim kerakki, Ibrohim o'ziga xos bir uslubi bor rejissyorlarimizdan. Ya'ni bu Ibrohim filmlarida doim nimaiki epizod olayotgan bo'lsa, shu ertaga biz o'zbek millatimizga qanday nima olib keladi, ya'ni e'tibor olib keladi. Ertaga yurtdan tashqarida filmlarimiz ko'rilganda, o'zbeklar shunaqami deydigan bir negativ fikr uyg'otadigan narsalarga juda ehtiyot bo'ladi. Bu millatparvar bo'lgani uchun, millatini juda yaxshi ko'rganidan, sevganidan, haqiqiy o'g'lini bo'lganidan deb o'ylayman. Kino shunaqa narsa, rostni yolg'onga, yolg'onni rostga chiqaradigan kuchga ega bo'lgan san'at bu. Bugungi kunda ko'p hali seriallarni ko'rib qolaman, filmlar ko'rib qolamanda shunaqangi gaplar chiqadi og'izlardan aktyorlarda. Gapni yukini to'g'ri qo'yilmaydi. Gapni yukini to'g'ri qo'ysiz, ona bilan farzand gaplashyapti-da, ularni bir-biriga bo'lgan hali hurmati boshqasi bor, lekin yuk to'g'ri qo'yilmagan. Uni tomoshabin befarq ko'ra oladi. Lekin o'shani yukini to'g'ri qo'ysangiz, tomoshabin befarq bo'lmaydi. Har qanday asarni agar rejissor o'zi fikrlamasa, o'sha asarni haliga g'oyasi-yu uni olib chiqishda tushunmasa, mana-man degan asarni ham tomoshabin befarq ko'radigan asarga aylantirish hech gap emas-da, hech gap emas. Men haliga iloji boricha oddiy odamlar bilan ko'proq suhbatda bo'laman. Keyin qo'limga asar olsam ham ichidagi oddiy odamlarni qidiraman. Ularning dardi, ularning dunyosi, ular bilan ko'proq tomoshabinga ularning dardini yetkazish kerak edi, oddiy odamlarni. Oddiy xalq. Oddiy odamlar ko'pda endi. Xalqimiz bizni qilayotgan ishlarimizni hurmat qilib ko'rayotganlar asosan oddiy odamlar. O'zimizga o'xshagan oddiy odamlar. Shularga ko'proq e'tibor berish harakat qilamanda. Har bir ijodkorning o'ziga xos yondashuvi bo'ladi. Lekin yondashuv birinchi filmdayoq shakllanib qolmaydi. Kartinadan kartinaga o'tishda qahramonimiz chaqlanib bordi. 2014-yilda ekranlarga chiqqan Jida Gula seriali ham katta muvaffaqiyat qozondi. Bir qarashda o'sha eski muhabbat mavzusi, bir shoir yigitning qismati. Lekin rejissyor kartinaga boshqa hamkasblaridan farqli o'laroq toza o'zbekona ruh bilan yondashdi. Havaskorlar bilan emas, o'z kasbining ustalari, professional aktyor-aktrisalar bilan hamkorlik qildi. Ibrohimjon, men qo'llarda ko'p rol o'ynadim. Masalan, Jida Guli ko'p seriali filmda bir kichkinagina rol edi bu. Men juda ko'p sahnalarni o'zim qo'shganman. Masalan, o'g'li o'lganda qabristonga boradigan sahna ham men o'zim qo'shganman. Chunki ssenariyni o'qiganimda ko'zimga Shukur Burxonov kelgan.
Shavkat degan o'g'li bor edi 46 yil men bilan baravar. Shu Moskvada Gromykaning o'g'lini qo'lida yadrli institutda ishlardi. O'sha yerda oqqan kasalni orttirib samolyotda olib kelgan. Shunda men Shukur akaning oldida yetalab ketyapman de qarasam Shukur aka jim ketyapti. Jim. Ko'zda yosh ham yo'q. Yana qaradim, yana yosh yo'q. Men o'yladim ki bu o'g'lini Shukur aka ham yoqtirmas ekanda degan hayol mana ichimdan o'tdi. Shu kavlagan tuproq tepasiga chiqdi-da men qo'limni oldim. Shavkatni lahatga olib kirib, bitta g'ish yo qo'yildi yo qo'yilmadi. Shunda bola deb uzoqdan uzoq nara tortganda qabriston titrab ketgan. Shukr ekan shu yerda, shukr ekan shu yerda. Shukr ekan shu. Unda ko'zini yumganda nazarimda piyalada yosh oqqan deyman men nazarimda. Shu ko'z oldiga keldi-da. Mana shu sahnani olamiz dedi. U o'lsa o'ldi dedim, olib ko'maylik dedim. Men tepasida bolam deb yig'lay dedim. Mayli erkak ekan dedi. Zo'r bo'lar dedi. O'sha sahna qo'ygan. Keyin bolani ko'mib kelgandan keyin oyga qarab dunyoni bu chalkash ishlarga hayron bo'lib sabr bilan Allohdan bir toqat so'rab o'tirgan sahnamni bor bu sahna. Shu stop debadida shu turibman endi xayollarim ketyapti. Ko'nim ko'zim bir marta yumilib ochilmagan. O'sha sahnani olgandagi Ibrohimjon aytdiki, zo'r bo'ldi erkinlik dedi. Ajoyib bo'ldi dedi. Bu kinoni kulminatsiyasi o'zi shu bo'ldi deb kuldi. Mayda chuyda gap so'zlar ko'payib ketmasdan Muxtor aka ikkovimiz chiqib biroq belgi qilib qo'ysak, ha? Nima deysiz? Ko'ngil xotirjam bo'larmidi? Rostida dada, xo'p desangiz fotiha qilib qo'yamiz. Ha. Bu ishda shoshqaloqlik ketmaydi. Murodjon avval armiyani tamom qilsin. Kim bu o'g'lilar o'qiyman deyapti. To'g'rimi? Shoshib nima qilasizlar? Qolaversa jo'rang. Sizlarda o'tib Madinaxonni boshqasiga berib yubormas? Birovga berish niyati yo'q-ku ya. Lekin sovchilar Madinani bezor qilib yuborishdi-da, dada. Tavba. Jidagulida o'sha qiz o'zini o jizzazorga ketib qoladi. Orqasidan singlisi, otasi, Madina u 1 kilometrdan tepalik. 1 kilometrdan tepalikqa chiqish kerak-da. Tepada turib olyapmiz. Tohir Saidi. Yana shu go'zal degan bir singlimiz Samarqand teatridan o'ynayapti. Yugurib kelib, men aytayapman, ko'rdilaringiz. O'zini alaqami osmoqchi-ku bu. Ko'rdingiz. Yuguring endi deganda bitta nafas rostlagani bo'ldi-da, chunki ular charchashdi-da. Bir og'iz nafas rostlab turib, yana davom etirdi Tohir aka. Hozir dam olganlaringdan keyin yana bitta olamiz shuni dedim. Pastga tushasizlar, yana bitta olamiz. Sen Tohir aka aytdi, "Yo, Ibrohim" dedi. Men dedi, yig'lab 1 kilometr tepadan tepaga chiqib charchab fizik haqiqatan charchagan. Qila olmayman buni qilmaga, mana shu yaxshi dedi. Siz dedim bitta detal bor dedim. Shunday qizingiz bo'yniga nima sirtmoq qilayotgan, ro'mol qilayotgan paytda sal nima qilib nafas ololiz dedi. Mana shu yoqmadi menga. U charchab qolgan odamga unaqa holatda otaga kuch keladi, emgalar bo'lsam yuguradi dedim. Boshqacha bo'lish kerak dedi. Yo, Ibrohim unaqa qilmagin dedi-da. Xo'p dedim, bo'lmasam men dedim 3 marta chiqib tushib beraman siz rolingizni dedim. 3 marta pastdan tepaga chiqaman dam olmasdan. Keyin siz chiqasiz. Pastga qarab ketdim-da. Tohir aka to'xtadi. Bo'lmasam dedi, ozgina dam olib tushaman dedi. Chiqdi, yurishdi, dam olib, 1 soat dam olganiga men qo'yib berdim Tohir akaga.
Tohir'e gelin şimdi, oturuyla ikerleyin dedim. Bana karayın dedim. Birinci dubl. Oturuyla konuştu da, İbrahim dedi şu yeriye karayın cayım ge. Şimdi başka nersenim de koyu var siz yapılıp geterken ki şunca kıynadınız demene dedi Tohir'e hemen. Dedim yok kıynadım doğru dedim de ki ikincisini koyup verdim. İkincisini koyup vergenmeyken Tohir'e oturup yığladı da. Ana kızım yığladı. Uzlarını oynayan halatını görüp yığılaştı da etti ki İbrahim başka saval verilmeyiz ki canım. Ben dedim hazır şunu yerinmezden koysak kaladık yine. Az güne birbirimize küngün çayını kısak her şu cayını görgen de şunu kayıt almayken bizde degen fikir geldi. Çünkü ayetim akşamın ki kinoda muhimmez narsa yok. İbrahim Can bir film agende küçükine rol verseyem yok diyemeyim ben. Şimdi bir yakaya yok desem gerek. Çünkü adam küçüğüne rol oynanış, İbrahim Can'ın kolda bu mıydı? Şimdi şimdi reis olunun kolda bir yakşı yükü var rol oynayayım ki de yakşı reis olunun kolda. İbrahim Can, Rasulüb degen bugün künde namı var bu varana. Bu namge fakat mihnet bile erişti. Yara, yürek bağrım ezme, çok bana, dinçle. Dedeciğim. Siz aman da hafa bu mu? Yo, senden hiç ama hafa emas var. Nige hafa menden arızlıydı? Men nima kıldım? Koniyleyem hafa. Koniyleyem hafa emas senden. Ama hafa bulayım. Nige hafa bulamız? Uyge gitken de cevap doktor çakırıp gelemem. Mayra bor kızım. Men nima kıldım? Hama menden arızlıydı. Kızım. Onlarımı kursatıyorlar. Siz çıktın. Hanamın yaman kuradı. Uyge gittim gele yaptı. Bütün kinoge rejissor cevapkar. Kinonu yutuğu bu bütün icadı kurduk. Kemçelige rejissorduk. Birkaç cahide eşitip kalas, premierede nator aktör etken mi kabir almadı? Ya aktrisi etken mi kabir almadı da dedi. O rejissor aldık onu. Onu rejissor aldık. Bu mesela almıştır iş gerekti. Misal için. Şunun için kanak hangi kinanı yutuğu bulsa ki bütün icadı kuruldu ki. Maşı çırakçılardan tartıp bütün hemen mihnet var yerde. Bir an da adamda çektiğe çıkar bu yutuğu icadı kuruldu ki. Lekin kemçiliği fakat rejissordu ki. O ne aktörde aybileler. Çünkü rejissor onge tapşırığı beri yaptı. Rejissor onge yollama kursatı yaptı. Talep kılı yaptı. Şunun için eğer ki şey talep bulmasa bu mıydı? O elbette ben misal için oynayken oynayken filmimde aktörümle yerinmezsen işleyemem. Bunu çöntüremem. Kere kola vursa alakada bir cahide oturup şu obrız kim o? 50'te personajım olsa kinoda. Şu 50'te personajdı ana şu 50'te aktörden yakşı bilmesem kola vursa şuladır rolünü uzmam oynayamazsam ne haklıyken kursatılmasam o aktör işanmaydı sizce. Ya Ali işantıralmasız. Her bir rejissörünü özünü işleş usulü buladı. İbrahim Can'ı işleş usulünü yakışık kuramam ben. Cüldü yakışık kuramam. Çünkü ben daima etemem aktörünü yani rol oganda başka yürekide bitti kulüp buladı. O kulüpke doğru kalit saladigan bana şey İbrahim Can buladı. Ben şu tavanla cüzdü kurbat kılama. Asabı büzülmüydü. Sekin kelip çüşüntürgen de miyenge şu uğrunge vakiyeni kuyup koyadı. Kuyup koyadı. Geydim. İbrahim Can'la yine bir plus tavanı. Şundaki o yanında Mikoyl degen yiğit var. O cüzdü kelleliği var. Her birine sana uzun oranını işletebilirken Karabeyse bazı bir hata kısa İbrahim Can'a tembih verirken yiğitlerden bittesi Uşa Mikoy. Aynı paytda İbrahim Rasulov bir neçe loyihalar taqdimotiga şey İşq ve Anduh, Baxt Kuşu ve Muhabbat Bahori kabi loyihalari ketma-ket tomoshabinlar hukmiga havola etiladi. Muhabbat bahori atoqli o'zbek ijodkorlari Zulfiya
hamda Hamid Olimjonning otashin muhabbatiga bag'ishlanadi. Loyiha nafaqat yurtimizda, balki Belarusiyaning kino maydonlarida ham suratga olindi. Mikhail Sulaymonov mana hamkor, hamfikr do'stimda. Biz institutda birga o'qiganmiz. Aktyorlikka o'qigan paytimizda ham, oliy rejissura kursida o'qiganmizda ham birga o'qiganmiz. Va ikkalamiz Ibrohim Mikhaillar do'stlar studiyasi deb IM Dost Films degan studiyani ochgan edik. Mana xudoga shukr shu kungacha hamma ijodimiz birga, ham fikr biz, biz tortishamiz, bu ijodiy tortishlar bo'ladi. İki kunlab gaplashmay qo'yamiz hali bir ssenariy ustida ishlagan paytda. Keyin men telefon qilaman yoki u telefon qiladi, yana ish davom etadi. Bu ijodiy tortishuv bo'ladi. Mani bu faqat yutuqlarimdan bittasini ayta olaman. Bu haliga Mikhaildagi o'sha fikrlardagi fikrlarni qog'ozga tushirishi. Shuning uchun ham mana hozirgi o'sha Muhabbat bahori filmini ssenariy muallifi Zulfiya Qurolboy qizi, adabiy ssenariy muallifi. Keyin men albatta o'zimizni Mikhailni ham jalb qildim. Rejissyorlik ssenariysini birgalikda yozdik. Bu oson bo'lmadi. Biz qarib 6 oy podvalda o'shaligi arxivda o'tirdik. 6 oy qatnadik. O'sha haq endi bu yaqin shaxslar, yaqin tarix-ku bu. Hamid Olimjonni xalqimiz yaxshi ko'radi, Zulfiya xonimni yaxshi ko'radi. Yaqin tarix. Buni bundalik yolg'on narsa ketib bo'lmaydi. Shuning uchun bunga o'taligi murakkab qaramasiz bo'lmaydi. Arxiv materiallarini o'rganib chiqdik. Hamid Olimjon, Zulfiya xonimning hayoti bilan bog'liq butun bizgacha olingan hujjatli filmlar bo'ladimi? Butun nimalar o'rganib chiqib yozildi-da. Shuning uchun tayyorgarlikda o'ziga 1 yildan ko'p vaqt ketdi. Tayyorgarlikni o'ziga. Baxt va shodlik kuychisi deb bilgan Hamid Olimjonning aslida ashaddiy millatchi. Tuhmat bo'lyapti deng. Mana shu ko'zlarim bilan ko'rganman. Vraga naroda, Akmalya Ikramova. Endi rejalar qanday, Isroil? Vash syn vrag naroda. Не может быть. Расстрел. Нима? Мен то'g'ri yo'ldaman. Чем вы там у себя занимаетесь? Плюешь в лицо товарищу Сталину. Исраилов, хватит разыгрывать клоунаду, Исраилов. Hakam, hech qanaqa xoin emas. Bu Isroilovni dumlari qimirlab qoptimi? Это все ложь. Keskin fosh etish imkoniyati berilgan. Zero, u mazkur tashkilot a'zolari bilan yaqin muloqotda bo'lgan. Zulfiya qani? Olib ketishdi Zulfiyani. Men hakam, xoin emas. Jahongir Qosimov, Hilol Nasimov, Zulfiqor Musoqov bilan ustozlar. Endi bularda kam ko'rinishi haligi filmlar o'ta sekin vaqtlar o'tkazib olinishi bu o'zi asli kinoni olinishi shunday bo'lish kerak-da. Hali mana bir oyda kinoni tugatdim degan gaplarni eshitamiz. Bir oyda tugadi kino, keyingi oyda taqdimoti bo'lyapti dedi. Bir haftadan keyin so'rasiz u kinoni hech kim eslay olmaydi. Umri qisqa bo'ladi. Rejissor ham kinosiga sog'lom bo'lishni xohlash kerak. Hal bir qo'li kalta, bir qo'li uzun bir narsa bo'lib haligi kinoni ertaga majruh qilmaslik kerak-da. Shuning uchun men o'sha eski maktabda nima qilganmiz? O'sha sen aytmaymasan, mahallada duduga qayta-qayta yarim asr o'tsa ham ko'rayotgan filmlarimiz unaqa bir oyda olib qo'yilmagan. Ular mehnat qilingan, ular vaqti qishmi, qishni kutilgan. Yozmi, yozda kutiladi. İşte hovlining ichida bahor kerakmi? Bahorda kutiladi. Kichkinagina epizod uchun viloyatning bir chekkalariga borib o'sha joyda olib kelinadi. Bu o'shaning uchun ham umri uzun bo'lardi. Shuning uchun qayta-qayta ko'ryapmiz. Biz o'sha kinolarga qaytishimiz uchun yuqoridagi ustozlar bular hammasi o'sha eski maktabda insonlar. Bular haligi pala-parcha ish qila olmaydi. U o'zlarining fikri bor. Bitta narsa bor, mana Germaniyada bir rejissor o'tgan 36 yoshda olamdan o'tgan. Lekin 37 ta film qilgan. 36 yoshda olamdan o'tyapti, 37 ta film qilgan. Bugun bironta filmni hech kim ko'rmaydi. Bugun hamma filmlar yo'q. Umringiz bino bo'lib bir 5 ta kino qiling yo 10 ta qiling, 2 ta qiling, u qolsin. Tanganing ikkinchi tomonini juda o'ylaydi. Dialoglarga juda e'tibor beradi. Birgalikda
ham fikrimiz, menimcha qilayotgan ijodlarimizdan tomoshabinlarimiz ko'rib o'z bahosini beryapti va ma'qullan bo'lyapti. Omad tilayman, uzoq umr tilayman do'stimga, sog' bo'lsin, salomat bo'lsin. Lekin bitta so'rog'im, ko'proq film qilsin, ko'proq kinoga vaqtini ajratsin deyman. Omon bo'lsin. Farzandlaringizda iste'dodni siz o'zingiz sezib ularni yo'naltirdingizmi yoki ular sizga ergashib bu sohani tanladimi? Farzandlarim kollejda ham o'qishgan, madaniyat kollejida o'qigan. 3-chi kursni bitirayotganda meni o'g'limligini bilishgan ular. 3-chi kursga o'tganda. Men mana bu yerda ko'pchilik meni yaxshi biladi. Bolalarim orqasidan na institutga borganman, na kollejga borganman. Bular yoshligidan ingliz tili, mana diplomatiya shunga qiziqqan edi. Bilmadim, endi bolaligidan shu kinoizda katta bo'lib yurdi-yurdi-yurdi-da birdaniga shu sohani makkamga qilib olishdi. Kollejga ham o'zlari borgan. Mana hozir san'at institutini 3-chi kursda o'qisa, bir marta borib ko'rmaganman. Chunki bular o'zi o'rganishi kerak mustaqil. Biz Marg'ilondan kelganda mana bitta kattali karton chamadonlar bo'lardi ekan o'sha payt. Shu chamadonni ko'tarib kelganmiz biz ham. Mana shu yurganmiz. Hunar o'rganaylik deb o'quvchilarga kirib yurganmiz. Bolalarni mustaqillikni o'rgatish kerak. Biz kim bo'lishimizdan qat'iy nazar, qay darajaga erishishimizdan qat'iy nazar. Agarki farzandlarni yaxshi tarbiyalamasak, demak biz hech kim bo'lmaymiz, hech narsa qilmaymiz. Buni biz hayotda guvohi bo'layapmiz juda ham. Qanaqa buyuk insonlarni ko'ramiz-da, keyin haligi ular faqat o'zini buyuk hali ishini qilib farzandga ozgina befarq bo'lib qolgan joylari bo'ladiki, keyin ota-onaga isnod keltirib turadigan bir holatlarda ham guvohi bo'layapmiz. Shuning uchun men bo'sh paytlarim bolalar bilan, oilam bilan, farzandlar bilan, oilada mani gapim gap. Lekin men uni hali mani gapim gap deb stolni urib gapirmayman. Men bilaman o'zi. Men bilaman. Mani mana xotirjam, mana shuni nimalarga erishgan bo'lsa, mani turmush o'rtog'im, ayolimning mehnati juda ham katta. Bu rejissyorning xotini bo'lish juda qiyin. Qiyin. Ko'p hali aktrisalarimiz ham boshqasi mani ayolimni tanishadi. Sizni ayolingizga tirigida haykal qo'yish kerak deb kulishadi, hali nima qilib. Lekin shular bor bo'lsa haqiqatan ham men haliga juda katta ijodkorni mana ayniqsa rejissyorni ayoli qo'llab-quvvatlab tushunib doim yonida qo'llab-quvvatlab tursagina ijod bo'ladi. Bo'lmasa bo'lmaydi. Bo'lmasa men balkim buncha filmlar qilmagan bo'lardim. Hayot boshqacha bo'lishi mumkin edi. Lekin men rahmat aytaman shu ayolimga ham haqiqatan qo'llab-quvvatlaydi men doim. O'zlarga ham ikki dunyo roziman deyman. Ikki dunyo roziman sanan bolalarimni shunday tarbiyalab, hali nima qilayotganing uchun deyman-da. Biz chunki yuramiz, erkak kishi yuradi. Ko'proq bolalarni ertangi kuni tarbiyasi shu ayol kishining qo'lida-da, ayol kishining qo'lida. Bu tomondan meni eng katta baxtim shu oila. Ijod yillarga daxl qila olishi shart. Kino bu faqat madaniy tushuncha emas. U ma'naviyatga, ijtimoiy hayotga ta'siri bilan ahamiyatlidir. Shu boisdan ham qahramonimiz bir loyihaga qo'l urishdan avval mavzuni keng ko'lamda o'rganadi, tahlil qiladi va undan keyin tomoshabinga taqdim etadi. Zotan ertaga o'sib kelayotgan avlod ham ushbu filmni hayotiga singdira olsin. Biz Ibrohim Rasulovdan o'zbekona o'zimizga xos qadriyatlar, millatimizga mos muhabbatlar aks etgan yaxshi asarlarni kutib qolamiz.